Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan bitta kombinatorikaga oid misol ko'ramiz. Demak, uning sharti quyidagicha. Qutida 15 ta olma hamda 10 ta nok bor. Tavakkaliga olingan bitta mevaning nok bo'lish ehtimolini toping degan savol. Bularni yechish uchun, demak, yozib olamiz birinchi. 15 ta olma hamda 10 ta nok. Demak, jami 25 ta meva ekan. Biz bitta mevani 25 ta meva bo'lgandan keyin 25 xil usulda tanlay olamiz. Bizga nok bo'lish ehtimolini toping degani uchun shu 25 ta tanlovimizdan 10 tasi nok bo'lishi mumkin. Ya'ni buni qisqartiradigan bo'lsak, 2/5, ya'ni qutidan tavakkaliga olgan bitta mevamizning nok bo'lish ehtimoli 5 dan 2 ga teng ekan. Rahmat hammaga, bizni kuzatishda davom eting.